Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz 2-sinf tarbiya fanidan ochiq osmon ostidagi muzey mavzusini ko'rib chiqamiz. Mavzu bo'yicha dars ishlanma tayyorlaganman. Darsning maqsadlari: ta'limiy maqsad: o'quvchilarga ochiq osmon ostidagi muzey tushunchasini yoritish. Tarbiyaviy maqsad: o'quvchilarda tarixiy merosni asrash, hayvonlarga g'amxo'rlik qilish tuyg'ularini shakllantirish. Rivojlantiruvchi maqsad esa o'quvchilarda kuzatuvchanlik, ijodiy fikrlash ko'nikmalarini rivojlantirish. Tashkiliy qism esa bizda 5 daqiqa. Salomlashish, tashkiliy qismda davomatni olish va o'quvchilar diqqatini jamlash, mavzuga diqqatini jalb qilish. Kirish qismi: o'qituvchi savollar beradi, o'quvchilarning javoblari eshitiladi va umumiy xulosa beriladi. Asosiy qismda mavzumiz bo'yicha qiladigan ishlarimizni qisqacha yozib keltirganman. Bunda yangi mavzuning bayoni, aqliy hujum metodidan foydalanish va darslikda berilgan matn ustida ishlash. Keyin quvnoq daqiqa: o'quvchilarni zerikib charchab qolmasliklari uchun albatta mavzu doirasida quvnoq daqiqa tashkil qilish. O'quvchilar bilan birgalikda topshiriqlarni bajarish. BB texnologiyasini qo'llash. Mavzu oxirida chiqarilgan xulosalarni keltirib yozish. Xo'p, mavzuyimizni boshlaymiz. Mavzu doskaga yoziladi. Bizda bugungi tarbiya fanidan o'tadigan mavzuyimiz ochiq osmon ostidagi muzey. O'quvchilar, rasmlarga qarang. Qanday hayvonlar tasvirlangan? Bu hayvonlardan qaysilarini bilasiz? Qaysi hayvonlarni hech qachon ko'rmagansiz? Hayvonot bog'i nimaligini bilasizmi? Singari savollar bilan o'quvchilarga murojaat qilamiz. Albatta, ularning javoblari eshitilgach, ularning ma'lumotlari to'ldirilib, xulosalar beriladi. Hayvonot bog'i. Hayvonot bog'i turli qit'alarda yashaydigan jonivorlar saqlanadigan muassasadir. Bu yerda ular uchun qulay shart-sharoitlar yaratiladi. Hayvonot bog'iga kelgan tomoshabinlar jonivorlarni kuzatib, ular haqida to'liq tasavvur hosil qiladilar. Hayvonot bog'lari noyob hayvonlarni asrash, hayvonot olamining xilma-xilligi haqida bilimlarni tarqatishga yordam beradi. Albatta, biz ma'lumotlarimizni 2-sinf o'quvchisi yoshiga mos tarzda, ularni tushunishi oson bo'lgan tarzda beramiz. Xo'sh o'quvchilar, hayvonot bog'i nima ekan? U bizga nima uchun kerak ekan? Albatta, barakalla. Hayvonot bog'i nima uchun kerak? Diqqat bilan quloq soling. Yer sayyorasidagi hayvonot va o'simliklar xilma-xilligini saqlab qolishimiz lozim. Ko'plab davlatlar yo'qolib ketish xavfi ostidagi turlarni asrab qolish bilan shug'ullanadi. Xuddi shu maqsadda Xalqaro qizil kitob yaratildi. Unda hayvonlar va o'simliklarning noyob yo'qolib ketish xavfi ostidagi turlari ro'yxati berilgan. Nima deb o'ylaysiz? Kitobga nima uchun qizil belgisi, qizil rang keltirilgan? O'quvchilar, kitobga qizil rang berilganining sababi bu qizil rang xavf belgisi hisoblanadi. Buni doimo esingizda saqlang. Xo'p, aqliy hujum metodidan foydalanamiz. O'quvchilar, tezkor bo'lamiz, diqqatimizni jamlaymiz, savollarga javob beramiz. Hayvonot bog'i nima ekan? U bizga nima uchun kerak ekan? Siz qanday hayvonlarni bilasiz? O'quvchilarning javoblari eshitilib, mavzuni mustahkamlab olamiz va o'quvchilarni darsga faollashtirib ham olamiz. Keling endi darslikda berilgan topshiriqlarni ko'rib chiqamiz. Hayvonot bog'iga kelganlar uchun qoidalar. Shovqin solmang va hayvonlarning jahlini chiqarmang. Qo'llaringizni qafas ichiga uzatmang. Hayvonlarga ovqat bermang. Panjaradagi yozuvlarni diqqat bilan o'qing. Hayvonot bog'iga borganimizda xuddi shunday qoidalarga rioya qilishimiz kerak ekan o'quvchilar. Mana sizlarga hayvonot bog'ida rasmlarni keltirganman. Darslik kitoblaringizda ham bor bu albatta.
Nega tabiatni muhofaza qilish zarur o'quvchilar? Biz bu haqda gaplashdik, to'g'rimi? Maktab o'quvchilari tabiatga qanday g'amxo'rlik qilishlari mumkin? Mana bu yerda e'tiborli bo'lishimiz kerak. Hayvonlarga har doim hayvonlarga g'amxo'rlik qilishimiz kerak. Ularga ozor bermasligimiz kerak. O'quvchilar, diqqatimizni jamlaymiz. Bizda 9 daqiqaga shu narsani tashkil qildim. Rasmdagi hayvonning nomini topamiz. 3 ta guruhdan bitta o'quvchi turib javob berishi mumkin. Xo'sh, birinchi rasmda qanday hayvon tasvirlangan? Ot, barakalla. Ot haqida kim qanday ma'lumotga ega, kim nima demoqchi? Ajoyib. Ikkinchi rasmda esa-chi? Barakalla, quyon tasvirlangan. Uchinchi rasmimizda esa yo'lbars. O'quvchilar hayvonlarning rasmlarini ko'rib, ular haqida o'zlari qanday qiziqishga, ular qanday ma'lumotga ega, kim qaysi hayvonga qiziqadi. Xuddi shunday, shu tarzda o'quvchilarni hayvonot olamiga sayohatga taklif qilamiz. Darsga qaytamiz. Darslikda berilgan topshiriqlarni bajaramiz. O'quvchilarni ishtirok ettirib, quyidagi dialogni ko'rib chiqamiz. Madina, hayvonot bog'i muzey ekanda, to'g'rimi? Bu yerda noyob hayvonlarni ko'rishimiz mumkin. Nima uchun hayvonot bog'i muzey deyilyapti? Shu haqida o'ylaymiz. To'g'ri, tabiatni ham yaxshi ko'ruvchi barcha insonlar uchun jonli muzey bu. Yana savol bilan murojaat qiladi o'quvchi. U yerda ham qandaydir tartib-qoidalar bormi? Bor, albatta. Yuqorida ustozimiz o'rgatgan va undan tashqari bir qancha o'zlarining tartib-qoidalari bor. Keyin darsimizda biz BB texnologiyasidan foydalanamiz. Ya'ni bunga xuddi shunday stikerlardan foydalangan holda o'quvchilarga metod tayyorlab kelamiz. Metod tayyorlaymiz va darsimizni davom ettiramiz. Bunda o'quvchilar o'zlarini bilgan narsalarini yozishadi va bilishni xohlamoqchi bo'lgan, masalan, o'zlari qiziqqan bitta hayvonni yozib, u haqidagi qandaydir ma'lumotni bilishni xohlayman. Ushbu qatorga yozishadi. Keyin o'qituvchi tomonidan javob berilganligidan so'ng, bilimi mustahkamlanganidan keyin bilib oldim qismiga yozadi. Xuddi shunday mavzuyimizni yanada qiziqarli, jonli va mustahkamlab olishimiz uchun ushbu metod ham yaxshi yaqindan yordam beradi. Shu tarzda o'quvchilar bilan ularning javoblari eshitiladi va darsimizni shu tarzda yakunlaymiz. Yakuniy qism bizda 10 daqiqa. Umumiy xulosalar chiqarish. Umumiy xulosalar chiqarish mavzu yuzasidan yana bir bor o'qituvchi tomonidan umumiy xulosalar beriladi. So'ng uyga vazifa berish. Uyga vazifa. O'quvchilar har kim o'zi yoqtirgan hayvon bo'yicha istasangiz kimdir rasmini chizib kelsin yoki kichik bir hikoya tuzib u haqda o'zingiz yoqtirgan hikoya, rasmlarni chizib uyga vazifani bajarib kelasiz. U haqda ma'lumotlarni albatta ota-onangiz yordamida birgalikda vazifani bajarib kelasiz. Kelgusi darsda hammani yoqtirgan hayvoni to'g'risida suhbatlashamiz. So'ng esa darsda faol qatnashgan o'quvchilarni baholaymiz. Shu tarzda darsimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.